materialdan tayyorlab berdik. Bularni xudo xolasa tepada tortmalari bor. Bularni 3 qatordan sig'adigan qilib tayyorlab berdik mana. Bunaqasiga poyabzal 3 tadan tushadi. Etajiga ham bitta, ikkita, 3 ta etajli qilib tayyorlab berdik. 3 qatorlik chekalari temir mexanizm. Mana ko'rishingiz mumkin. Xudo xolasa poyabzallarimiz 3 qatordan tushgan. Kimga shunaqa mexanizmlik mebellar kerak bo'lsa, tayyorlab beramiz. Mana yonlaridan ko'rishingiz mumkin. Temir mexanizmda bo'lgan. Chekalari fabrishnik romka bo'lgan. Zavodskoy qilib. G'aladonlarini kattalik hisobiga 2 ga bo'lib qo'yganmiz. Bularga cho'tkalarni qo'yiladigan bo'lsa, kremlarda, xudo xolasa 3 qatordan tushadi. Bu razmerlarimiz 44 razmer. O'zimniki yakka razmerlarim. Tepasidagi 39. Hop, narigilar joylariga damashnik qo'yib, bu qatorga damashnik qo'yib, bu qatorga kichkina razmerlarni qo'ysa ham bo'laveradi detskiylarda. Mana shu 3 etajli bo'lib tushadi, xudo xolasa. 45 dan katta razmer kiyaman deydiganlarga undan ham kengroq qilib yasab berishimiz mumkin. Razmerlarni aytib o'tadigan bo'lsak, uzunasiga 80 razmer, yerdan balandligi 1.30 razmerga chiqqan. Kimga shunaqa mebellar kerak bo'lsa, buyurtma asosida tayyorlab beramiz. Telefon nomerlarimiz 90 141 15 60. Telegram orqali rasmlarini jo'natib aytsanglar, rangini shunga sizlarga mos qanaqa rang desanglar, ko'nglingizga yoqqanidan tayyorlab beramiz. Abunitsa, xudo xolasa, Telegramlarimiz bor, gruppamiz ham bor. YouTube'da, Instagram tarmog'ida kuzatib borishingiz mumkin. Katta kichik razmerlarini buyurtma asosida tayyorlab beramiz. Narxlarini kelishilgan holda.